Xullas bizda mushni kompyuter. 2250 dollarga full komplekt bilan monitor, klaviatura, mushkalar bilan full yig'ib berdik. Bu o'sha ikkinchisi. Buni oldin ham bir oycha oldin zakaz qilishganda xuddi shunaqa, hozir yana xuddi shunaqa bitta paftor qilib bering, zo'r ishlayapti, bizga kompyuter kerak bo'ldi deganligi uchun mushini qilib terib berdik. Bu yerda qanaqangi protsessor va videokartasini topganlarga Instagramda rozig'ish o'tkazgan edim, o'zi topib bo'lishgan bo'lishi ham mumkin. Instagramga obuna bo'lib qo'yasizlar, albatta pastda ssilka bo'ladi. Kichkina-kichkina rozig'ishlar bo'lib turadi. Katta-katta rozig'ishlar YouTube'da bo'ladi. Xullas bizda mushini kompyuter terib berdik. Bu dizayn grafika uchun ishlatiladi, render, painter, Photoshop, Photoshoplarga ishlatiladi. Umuman o'yin o'ynalmaydi, ofis uchun yig'ildi bu. Mana qanga Core i9 14900K eng oxirgi model i9 lardan. Xudo xolasa yangi seriyalari chiqadi, lekin hali prodajaga chiqmagan. Bu yerda Core i9 32 poточный protsessor, hozirgi kundagi eng mushni protsessorlardan hisoblanadi va bu yerda operativkamiz 6000 chistotalik 64 GB TForce Delta RGB operativka turibdi. 2ta 32 talidan 2ta qo'yilgan. Operativka bilasizlar, ish uchun eng muhim detallardan hisoblanadi. Shuning uchun maksimalni katta qo'yib berganmiz va ertadan keyin yana 2ta dополнительный qo'yib, yana 128 ga ko'tarishlari mumkin bo'ladi. Va bizda Samsung 1TB 980 Pro radiatorli 7000 tezlikda ishlaydigan SSD turibdi. Stop Windows-lari tez, ochadigan programmalari tez. Ishlash tezligi yaxshiroq bo'lishi uchun mana shunaqangi tezkor Samsungdan 980 Pro 1TB qo'yib berganmiz. Va bu yerda жёсткий диск turibdi, 2TB Toshiba'dan. U yerda уже tayyor fayllarni saqlayin qilish uchun buffer obmenaga 2TB Toshiba. Va bu yerdagi жёсткий диск 7200 оборотda ishlaydi. Bu yerda hammasini ta'minlab, bir-biriga bog'lab beruvchi ona platamiz, ya'ni materinskiy plata Z790UDAS degan modelidan DDR5 Wi-Fi Bluetooth'lar poddershka qiladi. Ko'rib turibsizlar, eng topuviy hisoblanmaydi, eng tuftasi ham hisoblanmaydi, takoy srednyi materinskiy plata. Men testlarda qilib ko'rdim, o'yinlarda, render paytlarda уже i9imizni full kuchukda chiqarib beryapti. Va men o'yinlarda ko'rdim, protsessor chistotasi 5700 ga chiqdi. 5700 ga o'zlaringiz ham hozir ko'rasizlar, videoni oxirlarida o'yinlarda testlarni ko'rsatamiz. Wow deb o'rasizlar xullas. Va bularda eng asosiy detallardan biri videokarta turibdi. MSI 4070 12 GB'lik 3 ta kulirlik videokarta. Bu yerda endi 4070 unchalik qizib ishlamaydi. Hozir ham montajyorim 3 ta kulirlik kuchaytadimi, ingichka ekan, tam radiatorlar kichkin ekan deb aytishdi. Bu o'zi 4070 unchalik qizib ishlamaydi. Daje bunga 2 ta kulirlikni ham qo'ysa bo'ladi. O'zlaringiz ham ko'p ko'rgan bo'lishlaringiz ham mumkin, yoki bo'lmasam bir qidirib ko'rsanglar ham, ko'p seriyalari 4070 da 2 ta kulirlik bo'lib chiqqan. Bu yerda endi sal marketinggiy hot bo'lganligi uchun MSI da mana shunaqangi 3 ta kulirlik chiqqan va klientimiz xuddi shuni so'raganlar, chunki bundan oldingisi mana shu Emin MSI 4070 qo'yilgan edi va bizaga birma-bir o'sha oldingi kompyuterimiz qanaqa bo'lsa, xuddi shuna qilib terib bering deyishganligi uchun MSI Ventus 3X 4070 qo'ydik. Eng qiziqar narsasi bu bir dona qolgan ekan o'zi. Oxirgisini olib keldim. Yangi parcha endi keladi. Dani moment oxirgisi qolgan ekan, o'shani olib qo'yib berdim. Va bizandagi protsessor 14900K ni sotib berish uchun mana qanga Aorus Waterforce 2 360 RGB-lik vodinoxlajeniya qo'yganmiz. Vodinoxlajeniya bu topuviy emas-ku, topuviydan ozgina pastroq. Protsessorimiz zo'r sovutib beryapti, ya'ni 90 gradus atrofida. Bilsanglar 14900K bu в общем qizib ishlaydigan protsessor, 100 gradus atrofida yuradi va hozirgacha hali 14-inchi pokoleniyani kuchli seriyalarni, ya'ni i7, i9 ishlatib yurmagan odamlar 100 gradusni ko'rsa, "Vau, 100 gradusda ishlayapti, kompyuter qizibapti" degan gaplar bo'ladi. Bu o'zi рабочая температура. Google ga yozib ko'rsanglar ham, рабочая температура 100 gradus atrofida deyildi. No, mana bu vodinox ochlajeniya shu 90 gradus atrofida ushlab beryapti va unaqangi shumli emas. Masalan, yoqib renderga qo'ygan paytimda ham shum bo'lib ketmadi. Chotki sotib beryapti va bularning hammasini tok bilan ta'minlab beruvchi bulpitaniyamiz Handkeydan 1200-talik 80 plus Platinum seriyasidan. Bu yerda уже zapas bilan turibdi, уже 1200-talik qo'yish ham kerak emas edi. Prosta ulardagi birinchi kompyuter terib berganim xuddi shunaqa edi va ular menga tayyor spiskani tashib berishgandi. Nech pulga terib berasiz? Va u yerda 1200-talik bor edi. Men endi tortishkim kelmadi. 1200-talik ko'p, aka, kamroq qo'ysangiz ham bo'ladi. Tortishkim kelmadi. 1200-talikni hisoblab bergandim, ma'qul kelib olishgan va hozir ham 1200-talik yana paftor bo'yapti. 1200-talik 80 plus Platinum turibdi. Bu yerda 4090 qo'yib turib ishlatsa ham
bemalol 1200 ta yetib ortadi. Bu yerda zapasi bilan. I plus buni bitta plus tarafi 7 yilgacha garantiyasi bor. Bu ofitsialniy AvtoTech tomonidan kirib kelgan. AvtoTech tomonidan garantiyasi bor. 7 yil. Yana bitta plus tarafi Blue Pitanedan 16 pillik o'sha yangi videokartalar uchun. Bu yerda 4070 o'zimizda eski 8 pillik Radeon ekan. Bu yerda 16 pillik Radeon poddeshka qiladi. Ular уже 4080, 4070 Ti, 4070 Ti Super, 4090 larda уже 16 tali bilsanglar. Hozir bitta ham rasm chiqarib qo'yaman. Shunaqangi Radeonni poddeshka qiladi. Hech qanaqangi perexodniksiz ishlatsanglar bo'ladi bu Blue Pitaneda bilan. Xullas Blue Pitanamiz mushni bemalol zapasi bilan ertangi upgrade ham bemalol yarab beradi. Keysimiz bu ham eng oxirgisi ekan. Nasib ekan endi Mantec Sky 2 Black seriyasidan. Bu yerda mana ko'rib turibsizlar, polni kulerlarni almashtirib tashlaganmiz. Chunki hammasi bir xil bo'lishi uchun. Bilsanglar o'zi Mantec'da kulerlari uncha-munchaga topib bo'lmaydi. Bularni faqat zakaz qilish kerak bo'ladi. Bizda o'zimizda именно Mantec'da kulerlarni sotmaydi отдельно. Shuning uchun biz hammasi bir xil bo'lishi uchun kulerlarni almashtirib tashlaganmiz. O'tgan safar ham almashtirib bergandim. Bu safar ham esa mana shunaqangi chiroyli qilib ter berdik. Mana ko'rib turibsizlar, в общем, красавчик bo'lib turibdi. Ishlarga bemalol yaraydi. Любой o'yinni ham ko'tarib beradi, любой ishni ham, render-painterni ham hammasini qilib beradi. Chotka qilib ter berdik, xudo xolasa. Va cable management ham chotka qilib idealni qilib qilib berdik. Xudo xolasa maza qilib ishlatadilar. Va bu kompyuterga qo'shib biz mana bunaqangi AvtoTech 8520D degan klaviatura mishkani beryapmiz. Bular ofis uchun ishlatishadi. Ularga RGB, PRGB, mexanitskiy degan narsa umuman kerak emas. Arzon, lekin sifatli bo'lgan klaviatura mishka kerak bo'lganda, sinovdan o'tgan eng zo'r klaviatura 8520D AvtoTech brendidan beryapmiz. Bemalol 5 yilgacha, agar yaxshi ishlatsalar 10 yilgacha bemalol ishlatadilar. Xudo xolasa. Va bizda mana bunaqangi HP monitor, bu 27 tali oq, 100 Hz'lik, hammaga mashhur bo'lgan, hamma dizaynerlar ishlatadigan monitor. HP o'zlaringiz bilsalaringiz kerak, FW degan seriyasi bo'lgan eng legendarni, o'tda uje 65 Hz bo'lganligi uchun va model eski bo'lganligi uchun rebranding qildi modelini o'zini. Bu yerda uje seriyasi 27 talik 5527 SV bo'lib chiqdi, lekin FW bilan pasti bir xil, faqat gersovkasi balatroq. Sveta peredachasi zo'r, bezramichni, polni dizayn grafika bilan ishlatadigan odamlar ishlatishadi buni. Yaxshi monitorlardan biri. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan hamma danilarim shu edi. Kompyuter bo'yicha o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Shunaqangi mushni kompyuterlar, arzon kompyuterlar, lekin sifatli kompyuterlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Video opsiyasida ssilka bor. Telegram kanalimizda $250 tortib $2000-$3000 bo'lgan kompyuter topishingiz mumkin bo'ladi va bizlarning kontaktlarimiz ham bor. Aloqaga chiqib murojaat qilib, kompyuterlar zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Chotki narxda yaxshi kompyuterlar qilib beramiz. Biz esa endi Tesla ga o'tamiz. Kompyuterimizni render qilib ko'ramiz va o'ylarda test qilib ko'ramiz. Birinchi o'rinda sizlarga kompyuterimizni danilarni ko'rsatib beradigan bo'lsam, mana ko'rib turibsizlar, i9 1499K 24 yadr 32 pattochli protsessor, materinskiy platamiz Z790 UDAS, 64 GB operativka, 6000 chistotada turibdi va videokartamiz 4070. CPU-Z'da testida mana qanday rezultatlar berdi va biz Cinebench R23 programmasida ham test qilib render qilib ko'rdik. Bu yerda protsessorga full nagruzka berib, protsessorni bor kuchini ko'rsatib beradi va albatta mana qanday rezultatlar bo'ldi. Boshqa protsessorlar bilan bemalol Google'dan sravnit qilishingiz mumkin bo'ladi. O'yinlarda birinchi testimizni Cyberpunk'dan boshlaymiz. Mana ko'rib turibsizlar, full HD visoki nastroykada turibdi. Bu yerda uje 100 atrofida FPS, mana ko'rib turibsizlar, protsessorimiz ham, videokartamiz ham chotki ishlayapti. Videokartamiz nagruzkada, agar 2K qo'yadigan bo'lsak, yanada FPS'lar kamayadi. Bizga bu yerda DLSS yoqmadi, trasirovka luchidi yoqmadik. Trasirovka luchidi yoqsak, FPS 30-40 atrofida tushyapti. DLSS yoqadigan bo'lsak, DLSSda bu bam. Qarachi 150-200 atrofida chiqadi. Bu yerda endi DLSS yo'qotgan bo'lsak, grafika sal mutniroq bo'lib ketadi. Shuning uchun sizlarga bor o'zini kuchi bilan, hech qanaqa sun'iy texnologiyalar orqali FPS ko'rsatish emas, lekin o'zini bor kuchini ko'rsatib berish testida qilyapmiz. Mana ko'rib turibsizlar, Cyberpunkda maza qilib o'ynasa bo'ladi. King o'yinimiz Robocop, mana ko'rib turibsizlar, full HD visoki nastroykada turibdi. Bu o'yinimiz ham yaqinda chiqqan o'yinlardan biri, Steamdan ofitsialni sotib olingan o'yin. Ko'rsanglar bo'ladi, testlarda yaxshi natija berdi. 60 atrofida FPS bo'lib turibdi. Bu yerda videokartaga ko'proq nagruzka tushyapti, protsessorga umuman daje 4 ta 5 ta yadrlarga nagruzka tushyapti, xolos. I yaxshilab ahamiyat beringlar, protsessorimizda 5700 GHz ishlayapti. Protsessor full o'zini kuchini chiqazib beryapti degani. Lekin o'yinimiz unchalik protsessorga
nagruzka tushirmas ekan, video kartaga nagruzka tushirayotgan ko'proq video karta kerak bo'ladi degani. Keyingi o'yinimiz mana ko'rib turibsizlar, KS2 visokiy nastroykada turibdi. Bu yerda kompyuterni o'zini rekomendovaniy nastroykasida. Bu yerda mana ahamiyat berib ko'rsanglar bo'ladi. Protsessorimizga qaysidir katta yadrlarga nagruzka tushyapti. FPS'imiz 300 atrofida FPS. Bu yerda visokiy nastroykada turibdi, lekin srednyi nastroykaga tushiriladigan bo'lsa, ancha FPS'lar ko'tarilgan bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, srednyi nastroykaga tushirdik, уже 400-500 atrofida FPS. Bu KS'da ham maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Bu yerda yana nastroykalar yaxshilab qilinadigan bo'lsa, kiberpassivni nastroyka qilinadigan bo'lsa, yanada ko'proq FPS olish mumkin bo'ladi. King o'yinimiz God of War, mana ko'rib turibsizlar, 2K razrishenyeda DLSS kattasida turibdi, vertikal sinxronizatsiya o'chiq va visokiy nastroykada turibdi. God of War da mana ko'rib turibsizlar, mazza qilib o'ynasa bo'ladi. 130 atrofida FPS, bu yerda ham protsessorga unchalik nagruzka yo'q va shundan ham sizlar aniqlab olsanglar bo'ladi. O'yin uchun protsessor unchalik vajni emas, eng asosiyi videokarta. Videokartamiz bu yerda ham ko'rib turibsizlar, pasti 100 ga taqalib turibdi. Значит, bunga kuchliroq videokarta qo'ysak, kattaroq, kuchliroq FPS olsa bo'ladi. Va bu o'yinlar ham Steam orqali olingan, ya'ni original o'yinlar haqiqiy realni FPS'da chiqazib beradi. O'zlaringiz ko'rib, o'zlaringiz baho beringlar, kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni yozib qoldiringlar, biz esa keyingi o'yinga o'tamiz. King o'yinimiz mana ko'rib turibsizlar, Full HD visokiy nastroykada turibdi, trassirovka luchi yoniq, DLSS o'rniga super sampling yoniq turibdi, chunki DLSS'dan ko'ra super sampling kattasi yaxshiroq chiqazib berar ekan. Mana ko'rib turibsizlar, 200 atrofida FPS, ko'chaga chiqqan paytimizda ham 150 atrofiga tushgan, hech qanaqangi qotish-motishlar yo'q, bunda ham maza qilib bemalol o'ynasa bo'ladi. Bu o'yinimiz mana ko'rib turibsizlar, Kalbobo, ya'ni Hitman suiqasd dunyosi degan seriyasi ekan. Bu endi biz ham yaqinda Steam orqali tortdik, ya'ni yangi seriyalardan biri. Bunda Hitman 1, Hitman 2, Hitman 3 ularda ham bemalol o'ynasalar ham bo'lar ekan. O'sha hamma obshi itogosi bitta o'yinda ichida ekan. Xullas shunaqangi gaplar. Kompyuterga qanday baho berasizlar, o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Shunaqangi kompyuterlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol lichkaga yozishingiz mumkin bo'ladi. Lichkamiz video opsiyasida ссылка bor, ссылка orqali Telegramdan yozishingiz mumkin bo'ladi, bizga bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan esa akalar kanali bo'ldi, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar, oila a'zolaringiz ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.